Mana shu chog'i kam, qayerqa bordilar? Tez tez bergin to'lani, нормальный. Man Qumripamnikidan 100 ming olib chiqqanman. O'xshamayapti-yu, umuman yo'q. San jim tur, jipriq. O'shaning uchun aytdim sizlarga, boylar mahallasiga boringlar deb. Ishga nimadir yo'q. Har galgida hech narsa qilmasdan o'zingga ko'p olsam, hammaga teng bo'lgin. Bo'ldi, jiming, yodga safarga deb bermaydi. Bo'lgin, berman do'lamni. Tushunmadim. Oy, jipriqlar bor, sip kelib uxlalaring, xo'pmi? Man sanlar bilan yurmayman, ikkinchi borku, hamma dushukka joyda yurarkansanlar. Vahima qilma, anna Gloria yoradi. Manga beringlar. Menga bitta ber. Bitta, bitta. Ma, bitta. Ma, mana buni ham ye. Ahmoq. Manga qarab qolmosh, ani hammasini chopaman-da, ikkalamiz pap qilib olamiz, hop? Qo'rqaman. Menga ham pulim berasizlarmi? Voy, asalim, hozir o'zim senga olib beraman, hop, bor, bor. Bo'ldi, ketdi dovdir. Mana shuni ham do'lasinichi topib olamiz onasini. Bo'lay, Komosh. Man senga, man senga, man senga, man senga. Bunisi endi как всегда qoldi Hasanga. Bu yoqqa. Beru. Voy, bu yerda ekanmi bular? 108 palatadagilar pastdagi отделение da ekan, tez olib chiqib ketinglar. Hey, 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 bolalar, kelinglar mani oldimga, kelinglar. Hay, kim bo'ldi eshik qoqqan? Chumchuqmisan? Padar la'nat.